Sofoyda 1 milyonga chechlasa bo'ladi. Qaynab qizib ketmasligi uchun alohida radiatorlar o'rnatilgan. Bu skalifimizning yuk ko'tarish hajmi 400 kilo bo'ladi. Qimmat mashina olgandan ko'ra tros orqali harakatlanadi. Tormozlari ABS, Gorning tormozlari bor. Alohida shofyordan boshqa 5 kishini yana o'z zimmasiga oladi. Assalomu alaykum China Motors obunachilari. Mana bugun Skyliftimizning ishlash jarayonini, ishlash prinsipini ko'rsatib o'tamiz sizlarga. 32 metrlik Skyliftimizni qanday ishlaydi va nima xususiyatlarga ega, hammasini tushuntirib o'tamiz. Ish jarayonida. Yangi mana buni ishlatib ko'rsatamiz. Osha yerga tushgan holatini mustahkam saqlash uchun qotirib qo'yamiz. Bu skalifimizning yuk ko'tarish hajmi 400 kilo bo'ladi. Hozir osha kirpich g'ishdagi o'shani yuqoriga ko'taramiz. 4-etaj, hozir biz 4-etajga qo'yganmiz. Bu bemalol 8-etajga ham yukni osha 400 kiloni chiqarib, nimasi xususiyatiga ega, chiqarish xususiyatiga ega. Asadbek, tamam televerseniz bo'ladi. Skalifimizni noshka nimasi? Ruchkalari bu tomonda joylashgan. Qolgan trosimizni boshqarish ruchaklari chap tomonda joylashgan. Buni bemalol o'sha pultda boshqarsa ham bo'ladi skalifni. Buni ichkarida pult ham bor, keyinchalik ko'rsatamiz o'zi ish jarayonida. Soati bir soatda bemalol bu bilan o'sha skalifimiz bilan 350 ming 400 minggacha ishlasa bo'ladi. Bu degani bir kunda 4 soat 5 soat ishlasa, sof foyda 1 milliongacha ishlasa bo'ladi, sof foydasi. Barcha rasmlardan boshqa. Bu bir oyda hisoblasak, bu anchagina pul bo'lib qoladi. Bir oyda masalan 25 kun ishlasangiz ham, odiq kunlarga dam olsangiz ham 20 million 25 milliongacha ishlasa mumkin, ishlash mumkin. Albatta hozirgi jarayonda, hozirgi kunda domlarimiz juda ko'p. Hozir masalan lift yo'q, lesensiya bilan hech qachon ustalar chiqarib, bunaqa tayyor texnika to'xtagan payt ustalar 4-etaj, 5-etaj, 9-etajga qo'l bilan chiqarishmaydi. Bunaqa texnika albatta juda qulay va hamyon bo'lib, texnika bilib, masalan sotib olgan odamga ham juda qulay, buni ishlatadigan odamga ham juda qulay. Bir soatga ancha ishni qilib biladi bu. Og'ir yuklarni yengillashtiradi. Jamesimizning yana bir qulaylik jihati ana bu yashigini, ana bu yerda knopkasi bo'ladi, tortiladi bu. Xohlagan holatda ko'tarsa. Mana shu holatda qo'ysak ham bo'ladi. Chunki u tomonda yukni tushirayotgan paytda ham ko'p egilib bo'lmaydi-yu, qulayroq qilib bo'ladi o'ziga. Donojon keling, hozir vaqt bo'ldi, mana hozir yukni ko'tarib berdik, tushirganlarcha qolgan joylarni abzor qilib nima qilib etamiz. Bu o'sha Jamesimiz trosda harakatlanadi. Yuqoriga, pastga shu tros orqali harakatlanadi. Keyin o'sha axlat tushirishga keladigan bo'lsak, shu axlatni nimalar tushirish kerak bo'lsa, shu yuqoridan mana bunday yashigi bor. Alohida o'zi uchun maxsus yashiklari bor. Jamesimizning o'sha rabochilar, shu ishchilarimiz, minishlar uchun alohida orqasiga o'rindiqlari bor. Buni 6 kishilik deydi. O'sha shofyorimiz bilan 6 kishi hisoblanadi. Alohida shofyordan boshqa 5 kishi yana o'z zimmasiga oladi. Buning rasxodi 10-12 litr rasxod qiladi. Soatiga yonliq to'xtagan oladi. Har zon endi o'chirib qo'ysangiz, undan da kam bo'ladi rasxodi. Mana bemalol siz troslarni harakatlanishini, ishlashini ko'rishingiz mumkin. Jamesimizga o'sha gidroyog'i qaynab qizib ketmasligi uchun alohida radiatorlar o'rnatilgan. Tushirib berdik. Jamesimizning ichki qismiga keladigan bo'lsak, rullari multirul, tormozlari ABS, Gorning tormozlari bor. Jamesimizning konditsioner
bor. Magnetofonimiz o'rniga bunday bir sensorni magnetofon o'rnatsa bemalol bo'ladi. Jemsimizning tezligi oxir o'sha nimasi burza olmuş. Nimasiga chiqadi. Tezlik datchik burza olmuş. Korobkasi 6lik. Передачасы 6лик, передачага ega. Bu o'sha razvodkani qo'shadi. Ruchnik, bu orqaga 3 kishi, oldinga 2 kishi bemalol o'rnatsa o'sha o'rindiqlarga ega. Перекрутил хамалар, нумалары, бардачок, иктадан бардачок орнатылган. Шароити зор. Энди кымбат машина алгандан көрө, кымбат битта ошо иш пул топадыган Джеймс болсо, менчи хато кылмаган болот да энди. Колдон келадиган адам энди буну тандайт да. Пул топама деген адам Джеймсин тандаса адашмаган болот. Агар Джеймсибиз наркыга келадиган болсок, 47200. Yana kelishamiz, 47000 qilib qilib beramiz nasib bo'lsa. Bir telefon qilsalar, pastda nomer qoldiramiz. Telefon qilib qilsalar, albatta menejerlarimiz javob berishadi. Kelishtirib beramiz yana. Xudo xolasa.